Mollarimizni yeyishlari shu oldindagi yemi azongi 8da berilgan. Yani do'stlar, soatimiz обед dan keyingi 4. Yani qoldirgan yemi hali 5% emas, 10%, 15% yemi bor. Samanlı rasyonda, ideal agrarning yemlarida, ideal корм da boqilib turgan mollar. Bu yemimiz kechacha yana 5%, 10% azayadi. Tasavvur, 5% tengda qoladi. Ya'ni ko'pchiligimiz mol boqqan vaqtda, shaxsan o'zlarimiz ham molim do'ymaydi debdi, molim do'ymaydi, ko'p bersam yeb qo'yadi der edik. Ismoil aka ko'p aytadi, har doim mol 24 soat yemi tursa, mol o'zine kerakini yeydi, ortiqchasini yemaydi deb ko'p aytadi. Yani haqiqatda yemlarni tut azongi 8da, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8 soat. Azongi berganimda 8 soat bo'libdi. 8 soatdan hali 15% yemi bor. Mollarimiz to'ygani uchun yotibdi. Oldinda yem turibdi bo'lmasa. Yemini kelsak, quruq somonni o'zi qolibdi, quruq yemasliklaringiz uchun. Hozir quyoshdan ichidan ideal корм lar turibdi. Namliligi ham samonli ratsion bo'lgani uchun namligi sal azayishi mumkin. Ya'ni tavsiya etilgan namlikdan salgina azaygan bo'lishi mumkin. Shuning uchun biza, Abdulloh, nima deysan? Обед chi 1-2larda hozir shu namlikini har birinikini alohida ozgina namlab qo'yamiz, o'g'lim. Ey dedi. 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 Namlab qo'yamiz namlikini. Shu bilan xudo xohlasa kechacha turadi. Hozir endi qish kuni bo'lgani uchun kechki 6da berib yuribmiz. Xudo xohlasa beri свет o'rnatganimizdan keyin kechki yemini ham 8ga ko'chiramiz. Shunda kechki 8gacha xudo xohlasa bu yerda inshaalloh hech narsa qoldirmaydi. Qoldirsam 5 foizlik qoldiradi. Ya'ni uni o'lchagan vaqtda molni 5% qoladigan etib o'lchangan bu ratsion, xudo xohlasa mol 24 soat yem oldinda turadi. Xohlagan vaqt turib yeydi, to'q vaqtda yemaydi. Ko'rib tursalar, yotibdilar. Buni yana suv uchun chalaklarni olib keldik. Xudo xohlasa bugun har birini yo ikkisini birdan aytib suvini ham 24 soat oldindan qo'yamiz. Hozir endi uyda odam bo'lgani uchun ham bu yerni remont etgan vaqtda ulgurmay qoldik. Endi shuni xudo xohlasa suvlarni ham установка etib, inshaalloh keyingi videolarda suv chalaklarni ham qo'ygan bo'lamiz. Bizani kuzatib boringlar. Shu mollarimiz bir oyda necha kilo semirdi, hani kelgan vaqtda necha kilo edi, sotilajak vaqtda necha kilo, kunlik necha kilodan semirganini qo'yib boramiz. Xudo xohlasa bizani kuzatib boringlar.